Sizga hozir payg'ambar alayhisolatu vassalom ro'para kelsa, nima qilasiz? Duo olasizmi, olmaysizmi? Yo Rasululloh duo qiling deysizmi, demaysizmi? Birinchi bo'lib shu gapni aytamiz. Lekin Rasul akram alayhisolatu vassalomni biz ko'rmasak-da, u zot hammamiz uchun umumiy duoni qilib qo'yibdilar. Qilganda ham juda qamrovli duo qilgan ekanlar. Xudo yorla qilsin. Rasul akram alayhisolatu vassalomning duolarini olmoqchi bo'lsangiz, eshigi ochiq ekan. Yopilmagan. U zot o'tib ketganlar, lekin duolari qiyomatgacha turadi. U duoga erishish uchun ortiqcha mashaqqat ham yo'q oldingidek. Hadislarni ulashing. Ulashayotganda palonchi domlaning gapini ulashyapman demang. Rasul akram alayhisolatu vassalomning so'zlarini ulashyapman men deng. Ana Rasul akram alayhisolatu vassalomning duolarini olmoqchimisiz? Marhamat. U zotning hadislarini ulashing. Yo'q tutuymasini bosing. Rasulullohning hadislari so'zlansa tik ketavermang. Alloh rozi bo'lsin, yaxshi ekan deb ko'maklashing. Yo'q tutuymasini bosing. Boshqalar ko'rsin, mana uni bosganda, mana Rasulullohning hadislarini eshitganda yo'q tutuymasini bosish kerak. Rasulullohning hadisi yoqmasdan nima yoqadi sizga?